Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Yo Parvardigor, o'zingga behisob sanolar bo'lsin. Ko'rsatgan kunlaringga beadad shukr. Ey Allohim, bolamni hifzi himoyangga ol. O'zing panohingda asra. Men dunyodan o'tganimdan keyin yolg'izlatib qo'yma. Amin. Allohu akbar. Odil, tura qol. Erta turganga Alloh rizq ulashadi. Tur, tura qol. Bismillahirrohmanirrohim. O'zim aylanay Alloh, barakasini bergin ilohim. Meni bolam o'zgacha. Allohim seni shunchalik yaxshi ko'radiki, to'g'ridan to'g'ri jannatga kiritadi. Jannatga? Men jannatga boramanmi? Siz ham men bilan borasizmi jannatga? Buni Allohning o'zi biladi. Ha. Men jannatga sizsiz bormayman. Allohimga aytaman, onamni ham jannatingga kirit deyman. Keyin ikkimiz birgalikda jannatda yashaymiz. Issiq non yopib qo'ydim. Yeysanmi? Issiq non? Ol bolam, ol. Yeb ol, ol. Nima? O'ynagani chiqasanmi? Hozir. Yo'q, to'yib yeb olgin bolam, keyin chiqasan. Chaqir Samirni ham. Samir! Nima? Ovqat yeysanmi? Yo'q, qornim to'q. Ertalab yangam ovqat pishirib bergandilar. Aldama, aldash gunoh. Aldash gunoh, ha ona? Aldash gunoh. Ha, ertalab qattiq uxlab qopman. Yangam biroz uxlab damini olsin deb uyg'otmagan bo'lsalar kerak. Ke, biz bilan yeb aloqa.